Hurmatli talabalar, bugün men sizler bilen 5. maruzanı ötemem. 5. maruza tekis divarlarga tasir etuvchi bosim kuchi haqida boradi. Maruza rejasi. Maruza rejasida birincisi doimiy kenglikdagi vertikal devorlar, ikincisi gorizontal kuch tushunchasi, to'rtinchisida tekis devorlarga ta'sir etuvchi bosim kuchlari va oxirida takrorlash uchun savollar talab etiladi keyinchalik. Doimi kenglikdagi vertikal devorlar to'g'risida gap boradi hozir bugun leksiyada sizlarga davomida. Yuqorida bosim va balandlikni bog'liqligini aniqlashda gidrostatik tenglamalardan foydalanamiz. Endi idish devordagi bosim farqini farqidan kelib chiqib kuchini ko'rib chiqamiz. Ya'ni bosim izotop kuchlidir. Kuchlanishdir. Ya'ni vertikal yuzaga ta'sir etuvchi berilgan nuqtadagi bosim, ya'ni shu nuqtadan o'tuvchi gorizontal yuzaga ta'sir etuvchi bosim qiymati bir xildir. Suv to'ldirilgan idishdagi uning tubiga ta'sir etuvchi gidrostatik bosim o'sha chuqurlikdagi idishning yon devorlariga ta'sir etuvchi gidrostatik bosimga tengdir. Yon devordagi bosim chuqurlik oshishi bilan u ham oshadi. Uning shuning uchun idishning yon devorlarini bosimning chiziqli o'zgaruvchan taqsimotini sezadi. Suv bilan to'ldirilgan rezervuarning vertikal devorini ko'rinishi 22.23 rasmda keltirilgan. Erkin devordagi bosim chuqurlik oshishi bilan u ham oshadi. Shuning uchun idishni yo devorlari bosimning chiziqli o'zgaruvchan taqsimotini sezadi. Keyingisi yon rezervuarlar devorlari yuzasiga ta'sir etuvchi suv bosimining kuchi nimaga teng va u qayerdalarga ta'sir etadi degan savol bizani qiziqtirishi mumkin. Ya'ni bosimning tarqalish kuchini teng ta'sir etuvchi kuch bilan almashtirsak, uning qiymati va yo'nalishi qanaqa bo'ladi va u qayerga qo'yilishi kerak degan savol ham paydo bo'ladi shu oqibatida. Eng avvalo biz havo bosimi butun erkin yuzaga va devorning tashqi tomoniga ta'sir ko'rsatishini ko'rishimiz mumkin. Balandlik oshishi bilan doimiy W kenglikdagi devor va Z o'qi yo'nalishi bo'yicha musbat bo'lsin. Ya'ni hovuz ichida u gravitatsiya kuchi qarama qarshi tomonga joylashtirilgan. Ikki točka 23 rasmda ya'ni DA vertikal devorni elementar maydonchasiga ta'sir etuvchi kuch faqat chuqurlikka bog'liq, ya'ni x hokazo, ya'ni ko'rinishdagi berilgan erkin yuzadan pastki masofada joylashgan. U holda DA D yuzaga teng bo'ladi. Ya'ni 22.23 rasmdan keltirilgan
bir tomondan suv bosimi, bir tomondan atmosfera bosimi ta'sirida vertikal devorni chizmasi keltirilgan. Chap absolyut bosimni chuqurlikka bog'liq grafiki ham. Ya'ni unda manometrik bosimning chuqurlikka bog'liqlik grafigini biz ko'rib chiqishimiz mumkin. Yukarıdaki grafikte. Pastte endi bize garizontal kuch torusda ko'ramiz. Uşanı tasarı ve ut akıbatı da kanaka uzgarışla bölüşü mümkün tasarını basımı boyunca. Yani atmosfera basımı barcha yönelişler boyunca tasar etkeni uçun erge artışı basımdan faydalanışımız mümkün. Bu halde suyukluk yüzeysten pastte ihtiyari çukurlukça çukurlukta artışa basım yani PG beraber PG ilk kavuşucu Ç tere G harfi orkali belgelenirdi böyle. Bu basım devarke normal bu içe tasir yetedi. Normal kuşluğa tasir de yetedi. Şunun için DA yani diferansiyel A elementar yüzeysi tasir etuvchi DF kuşu quyidagilar quyidagicha aniqlanadi. Yani DF barobar PG DA. Bu yerda DA barobar F ya'ni S koordinata boshidan devor bo'ylab o'lchanadigan koordinata. S barobar 0 ga teng va Z barobar 0 ga teng. Ya'ni geometriyadan ma'lumki Z barobar S sinus V va DZ DS sinus V ga teng bo'ladi. Mana sizlarga shu yuqorida keltirilgan rasmga tegishli, ya'ni ta'siri bo'yicha grafik ko'rsatilgan. Bu yerda mana ko'rgan bo'lsangiz kerak, burchak ostida joylashgan devorga qanday kuchlar ta'sir qilayotganini mana sizlarga keltirilgan bo'ldi. Bu orqali sizlar ko'rishingiz mumkinki, mana DF vertikal, mana qatta X esa gorizontal devorga ta'sir qilyapti. Kuch, ya'ni ikkalasi bitta nuqtaga ta'sir qilishyapti devorni, butun devor bo'yicha. Ya'ni suyuqlikka umumiy chuqurligi H va yo'l-yo'lakay ana har xil nuqtalar bor, o'shalar bo'yicha biz aniqlashimiz mumkin. Ya'ni bu yerda DF butun ta'sirga uchrayotgan yuzasini maydoni. Ya'ni o'sha yuqoridagi rasm bo'yicha ko'rishimiz mumkinki, doimiy kenglikdagi devorga ta'sir etuvchi bosim bu. Ya'ni ixtiyoriy shakliga ega bo'lgan tekisliklardagi ta'sir figuraga ta'sir etayotgan bosimni kuchini hozir sizlarga ko'rib chiqamiz. Ya'ni suyuqlik solingan usti ochiq idish bo'lsa va uning oyim yon tomoni burchak ostida joylashgan bo'lsin. Ya'ni bu yerda OX va OY koordinata o'qlarini belgilab chiqamiz. Mana OMX yon tomonidan ixtiyoriy figuraga ega bo'lgan yuzani ajratamiz. U holda 90 ya'ni 90 ga teng burchak ya'ni OY o'qi atrofida va u holda B chizma ajralgan ajratgan ixtiyoriy figurali yuzi o'z ko'rinishiga mana ega bo'ladi. Gidrostatikaning birinchi xossasiga asosan gidrostatik bosim ajratilgan yuzaga perpendikular yo'nalgan hisoblanadi. Mana yuzaga perpendikular yo'nalyapti.
Bundan xulosa qilish mumkinki, absolyut gidrostatik bosimni kuchi va yuzasiga perpendikular joylashgandir. Endi o'tilgan mavzu bo'yicha sizlar ham qisqagina takrorlash uchun nazorat savollarini beraman men. Mana ko'rasizlar, значит, nazorat birinchisi egri sirtga suyuqlik tomonidan ta'sir etayotgan kuch nimaga teng? Birinchi savol. Ikkinchisi, tashkil etuvchi qanday topiladi? Ya'ni kuchlarni tashkil etuvchisi to'g'risida gap ketyapti. Uchinchisi, bosim kuchining silindrik sirtiga ta'sir etishi nimaga teng? E'tiborlaringiz uchun rahmat sizlarga.